Yoshi katta buvijonlarimizni xursand qilish, ularning duolarini olish uchun sizga bitta zo'r taklif bor. Eronning modal ipli gilamlari, yumshoqlik, yorqinlik va haqiqiy sifat timsoli. Har bir qadamingizda uning sifatini sezishingiz mumkin. Oldin 180 dollardan sotilgan gilamlarimiz hozirda o'lchamlari kam qolganligi sababli chegirmada 110 dollardan. Oldin 120 dollardan sotilgan gilamlarimiz esa chegirma bilan 80 dollardan sotilmoqda. Xarid qilishga ulgurib qoling. Zo'r sifat va zo'r narx faqat zo'r gilamda mujassam.